Hozir bahoru bahor, chakadi mohor, sigareta tashlaydi, mashina bozorda yashadi. Hozir mort, somsa olmasa sot. Ovoz bering, somsalarga qog'oz bering. Va Kola, где Оля? Оля uyda, kechqurun to'yda, mana muzlagan, bodringni tuzlagan, tegi yaxlagan, ko'kida taxlagan, rangi qizil, somsaga cho'zilgan. Voy vo, mashinangiz dayvo, qancha bo'ldi, qancha? Ha? Qancha? Ha? Qancha do'st? Narxini so'ragan, latisi o'ragan, varsho, tigr, egasi igir. Qancha do'st? O, Misha, oynasi shisha. Yaxshi ekan. Hali tekis, yo'llari tekis, yaxshi. Eshikni oching, chetga qoching. Va zo'ri keldi. Nima qilib ketamiz? O zo'ri keldi. 3W somsa u savatan so'z. Opel Kadett somsa bet. Opel Kadett somsa bet. Qancha do'st? Qani bola somsalar. O telefonlar ulandi, somsaga qulandi. Telefonim Yusel. Yusel, ichasan kesel. Sizda bilang, mashina bozorda gulang. Bo'pti, xayr. Mashina bozorda sayr. Ha, yo'q, kofe, Nestle, somsa. Somsa u savatdan. Opel Kadett somsa. Где mashina принесу? Ha? Ha? Ha, maktabda o'qiyapsanmi yo qizlarni so'qiyapsanmi? Ha, koridorlar tinchmi, uchastkalar tinchmi? Boshingda shapka, tushunasan gapga. Xo'pda miyon, xo'pdan qiyon.